Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Biz sizlar bilan o'tgan darsimizda suv va suvdan foydalanishni ekologik huquqiy tartibga solish mavzusini o'zlashtirgan edik. Bugungi mavzuyimiz esa o'simliklar dunyosini ekologik huquqiy muhofaza qilish deb nomlanadi. Bunda biz quyidagi rejalarga asoslanamiz. Birinchi, o'simlik dunyosini muhofazalashning huquqiy tartibi. Ikkinchi, o'simliklar dunyosini muhofaza qilish chora-tadbirlari. Uchinchi, o'simlik dunyosini obyektlarini nazorat qilish va javobgarlik. Biz bilamiz, o'simliklar dunyosi barcha tirik organizmlar, shu jumladan insonlar uchun juda zarur bo'lgan kislorodni ishlab chiqaruvchi manba hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda u oziq-ovqat manbai hamdir. Yanaki ular biologik aylanishni ta'minlaydi, mikroiqlimning ijobiy ta'sir ko'rsatadi, issiqlik balansining shakllanishida ham katta rol o'ynaydi. Havodagi ayrim zararli moddalar va changlarni o'zida ushlab qoladi va eroziya jarayonining sekinlashishiga ham o'z hissalarini qo'shadi. Inson o'z hayoti davomida o'simliklarga ham tabiiy, ham salbiy ta'sirlar ko'rsatib o'tiradi. Ya'ni bizani ijobiy ta'sirlarimiz bu tabiiy o'simliklar o'sadigan sharoitlarni muhofazalashimiz, yo'qolib ketayotgan turlarni muhofazaga olishimiz, madaniy o'simliklar maydonlarini kengaytirib, qishloq va shaharlarni ko'kalamzorlashtirish ishlarini olib borsak, mana bu bizlarning ijobiy ta'sirimiz. Endi yayla va o'rmonlar joylashgan hududlarni keskin qisqartirib, ularga sanoat obyektlarini o'rnatayotganligimiz, atrof muhitni ifloslantirib, o'simliklarga o'sishiga ziyon berayotganligimiz va ularni yulib toptab tashlayotganligimiz bu achinarli salbiy ta'sir hisoblanadi. Yer yuzining 70%ni o'simliklar olami qoplab olganligiga qaramasdan, ular yil sayin kamayib bormoqda. Ulardan foydalanuvchi insonlar esa tobora oshib bormoqda. Ularni Qizil kitobga kiritilgan turlar sonidan bilish qiyin emas. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga 1984-yili 163 ta tur o'simlik turi kiritilgan bo'lsa, 1998-yilga kelib bu ko'rsatkich 301 tani tashkil etdi. Xo'sh, o'simliklar dunyosini muhofaza qilish, ularni asrab-avaylash, turlar soni kamayishini oldini olish bo'yicha qanday chora-tadbirlar ko'rilmoqda? Eng quvonarlisi shundaki, o'simlik dunyosi O'zbekiston Respublikasida ekologiya huquqining mustaqil obyekti sifatida e'tirof etiladi. Shuning uchun ham 1997-yil 26-dekabr sanasida Oliy Majlisning 1-chaqiriq 10-sessiyasida o'simliklar dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Ushbu qonunning 1-moddasida o'simliklar dunyosini obyekti qilib, o'zlari tabiiy sharoitda o'suvchi, takror yetishtirish va genofondni saqlab qolish maqsadida ekib o'stiriladigan o'simliklar hisoblandi. Ushbu qonun qoidalar Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun ham birday amal qilinadi va mazkur respublikaning o'zining qonun hujjatlari bilan ham tartibga solinishi mumkin. Ushbu o'rinda bitta savol tug'ilishi mumkin. Agar O'zbekiston Respublikasi o'simliklar dunyosini muhofaza qilish bo'yicha xalqaro shartnomalarga a'zo bo'lsa-chi? Agar bunday holatga izoh berib o'tadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi bu masalada xalqaro shartnomalarga a'zolikka o'tadigan bo'lsa-yu va ushbu shartnomadagi qonun qoidalari biroz boshqacharoq bo'ladigan bo'lsa, demak, o'sha shartnomadagi, ya'ni xalqaro shartnomadagi normativ va talablar birozgina ustuvorlikka ega bo'ladi. O'simliklar dunyosi obyektlaridan foydalanish ikki xil yo'nalishda olib boriladi. Bular umumiy va maxsus yo'nalishlar. Bu qonunning 12 va 18 moddalarida batafsil keltirib o'tilgan. Umumiy foydalanish deganimiz jismoniy shaxslar tomonidan o'zlarining kundalikli ehtiyojlarini qondirish uchun foydalanishdir va bu bepul amalga oshiriladi. Maxsus foydalanish esa yuridik va jismoniy shaxslar tomonidan qandaydir bir ish faoliyatini yoki ishlab chiqarish faoliyatini amalga oshirish uchun o'simliklar dunyosidan, demak, haq to'lash evaziga maxsus ruxsatnomalar asosida berilishi. Qonunning 7-moddasining 4-qismida maxsus foydalanishga doir ko'rsatmalar keltirilgan. Bunga ko'ra, demak, maxsus foydalanish yo'nalishlari bu ovchilik xo'jaligi ehtiyoji uchun foydalanish, texnik va dorivor o'simliklar maqsadida foydalanish, oziq-ovqat maqsadida foydalanish, yanaki ilmiy tadqiqotlar olib borish,
madaniy, ma'rifiy, sog'lomlashtirish ishlarida, shuningdek, tabiatni muhofaza qilish maqsadi singari maqsadlarda foydalanish turlari kiritishimiz mumkin. O'simliklar dunyosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 10-moddasida esa foydalanuvchilarning haq-huquqlari belgilab berilgan. Bunga ko'ra ular quyidagi huquqlarga ega. Birinchidan, berib qo'yish shartiga muvofiq foydalanish. Ikkinchi, berilgan tartibda mahsulotlarni tasarruf etish. Uchinchi, buzilgan haq-huquqlarni tiklatish va yetkazilgan zararni qoplatish. Shuning bilan bir qatorda, ya'ni huquqlar bilan bir qatorda foydalanuvchilarga qaysidir ma'noda majburiyatlar ham yuklatiladi. Ular qanday? Ya'ni ular belgilangan qoidalarga rioya etishlari lozim. Ikkinchidan esa yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etishi, yong'in xavfsizligini kelib chiqishini oldini olish kerak. Agar shunday yong'in kelib chiqqan taqdirda ham ularni o'z vaqtida bartaraf etishlari zarur. Bundan keyingisi esa muhofaza qilish va takror yetishtirish chora-tadbirlarini ko'rib borish va oqilona foydalanish. Undan keyin foydalanganlik uchun haqlarni o'z muddatida to'lab borishlari zarur hisoblanadi. Endi O'zbekiston Respublikasida o'simliklar dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish sohasidagi maxsus vakolat berilgan davlat organlariga quyidagilar kiradi. Birinchi, O'zbekiston Respublikasi ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi. Ikkinchi, O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi. Uchinchi, O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligi va to'rtinchi, O'rmon xo'jaligi bosh boshqarmasi. Endi qanday holatlarda deydi o'simliklar dunyosidan foydalanuvchilarning haq-huquqlari bekor qilinishi mumkin. Bunday huquqlarning bekor qilinishiga mana bu quyida keltirilgan holatlar sabab bo'ladi. Ya'ni birinchi, o'simliklar dunyosidan foydalanish huquqidan voz kechilganda. Ikkinchidan esa belgilangan foydalanish muddatlari tugab qolganda. Uchinchidan, yuridik shaxs faoliyati tugatilganda, ya'ni qaysidir bir ishlab chiqarish korxonasi yopilganda. To'rtinchidan esa o'simlik dunyosi obyektlarini muhofaza qilish va ulardan foydalanish, takror yetishtirishda, demak, qoida va talablar buzilgan holatlarda. Beshinchidan esa yer uchastkalari davlat va jamoat xizmatlari uchun olib qo'yilganda. Oltinchi, o'simlik dunyosi obyektlaridan foydalanganlik uchun haqlar o'z vaqtida to'lanmaganda. Yettinchidan esa foydalanish ta'sirida o'simliklarni demak asli holatiga qaytarib bo'lmaydigan darajadagi zarar xavfi tug'ilganda. Endi o'simliklar dunyosini muhofaza qilish chora-tadbirlari O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunda va O'zbekiston Respublikasi o'simliklarni muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunning 20-24-moddalarida ko'rsatilgan me'yoriy qonun qoidalariga asosan olib boriladi. O'simliklar dunyosi obyektlarining kadastrini olib borish tartibi esa 2000-yil 19-dekabrda qabul qilingan davlat kadastri to'g'risidagi qonunga muvofiq olib boriladi va ushbu qonunning 5-moddasiga ko'ra o'simliklar dunyosi obyektlarining kadastrini olib borish, ya'ni o'tkazish yer resurslari, geodeziya, kartografiya va davlat kadastri davlat qo'mitasi tomonidan olib boriladi, umumlashtiriladi va unda o'simliklar dunyosiga oid bo'lgan barcha tabiiy, huquqiy, iqtisodiy, informatik va kartografik ma'lumotlar berib boriladi. Ushbu ma'lumotlardan foydalanish davlat organlari uchun bepul amalga oshiriladi, yuridik va jismoniy shaxslar uchun esa haq to'lash evaziga beriladi. Shu bilan qator, demak, ushbu kadastr ma'lumotlaridan o'simliklar dunyosining monitoringini olib borishda ham foydalaniladi. Endi o'simliklar dunyosi obyektlari bo'yicha ekspertiza o'tkazish bu 2000-yil 25-mayda qabul qilingan ekologik ekspertiza to'g'risidagi qonunga muvofiq ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasining maxsus ekspertiza guruhi tomonidan o'tkaziladi. Bunda ekspertiza obyekti qilib ayni paytda ishlab turgan va o'simliklar dunyosiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan korxonalar olinadi. O'simliklar dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunning 28-moddasida ushbu qonunni buzganlikda aybdor deb topilgan shaxslar javobgarlikka tortilishi belgilab qo'yilgan. Masalan,
O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 81-moddasida O'zbekiston Respublikasining Qizil kitobiga kiritilgan o'simliklarni o'z boshimchalik bilan yig'ish, demak fuqarolarga eng kam ish haqining 2/1 qismidan 2 baravarigacha, mansabdor shaxslar uchun esa 3 baravaridan 5 baravarigacha jarima solinishiga sabab bo'ladi. Agar ushbu holat ikkinchi bora takroriy sodir etiladigan bo'lsa, fuqarolar uchun eng kam ish haqining 3 baravaridan 5 baravarigacha, mansabdor shaxslar uchun esa 5 baravaridan 7 baravarigacha jarimaga tortilishiga sabab bo'ladi. Yanaki Jinoyat kodeksining 202-moddasiga ko'ra, o'simliklardan dori-darmon, oziq-ovqat, manzarali daraxtlarni yig'ish yoki o'simliklarni yig'ish maqsadida foydalanish qo'riqlanadigan hududlardagi o'simliklarga ancha ziyon yetkazadigan darajada bo'ladigan bo'lsa, bunda demak eng kam ish haqining 50 baravarigacha jarimaga tortiladi yoki 2 yilgacha muddatga axloq tuzatish ishlari yoxud 6 oygacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Agar bu holat takroriy sodir etiladigan bo'lsa yoki bo'lmasa O'zbekiston Respublikasining Qizil kitobiga kiritilgan turlarning nobud bo'lishiga sabab bo'ladigan bo'lsa, yana bir holatki, demak bunday huquqbuzarlik ishlari oldindan til biriktirilgan holda bir guruh shaxslar tomonidan amalga oshiriladigan bo'lsa, eng kam ish haqining 50 baravaridan 75 baravarigacha jarima, 2 yildan 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Aynan ushbu Jinoyat kodeksining 199-moddasida esa demak o'simliklarning zararkunandalari va kasalliklariga qarshi kurash chora-tadbirlarini buzganlik uchun ham jinoiy javobgarlik belgilangan. Ya'ni unga ko'ra, demak bunday huquqbuzarlik sodir etilganda eng kam ish haqining 50 baravaridan 100 baravarigacha jarima va muayyan belgilangan huquqlardan 5 yilgacha mahrum etish va 3 yilgacha demak ozodlikdan mahrum qilish jazo choralari ko'rilishi mumkin. Agar bunday huquqbuzarliklar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasining inspektorlari tomonidan aniqlanadigan bo'lsa, bunda undirilgan jarima mablag'lari demak ushbu qo'mitaning hisob raqamiga borib tushadi. Agar bunday huquqbuzarlik holatlari demak o'rmon xo'jaligi inspektorlari tomonidan aniqlanadigan bo'lsa esa to'g'ridan-to'g'ri respublika byudjetiga o'tkaziladi. Bu Vazirlar Mahkamasining 1993-yil 24-mayda qabul qilingan va 246-sonli qarori bilan tasdiqlangan Tabiatni muhofaza qilish jamg'armalari to'g'risidagi nizomiga muvofiq olib boriladi. Agar O'zbekiston Respublikasining alohida muhofaza etiladigan, ya'ni qo'riqlanadigan hududlarida va milliy bog'larda huquqbuzarlik ishlari sodir etiladigan bo'lsa, bu qaysi muassasasining inspektorlari tomonidan aniqlanishidan qat'iy nazar ushbu aniqlagan muassasaning demak hisob-kitob raqamiga o'tkazib beriladi. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, demak barcha davlat organlari, jamoat birlashmalari va fuqarolarning asosiy faoliyati bioxilma-xillikni asrashga qaratilgan bo'lishi lozim. Biz yashab turgan tabiatga ham, o'z cho'nchagimizga ham zarar keltirmasligimiz zarur. Hurmatli talabalar, bu yerda sizlar uchun demak so'roq va topshiriqlar berilgan. Ushbu savol va topshiriqlarga o'zingizlar demak mustaqil ravishda izlangan holda javob qaytarasizlar. Biz vaqtning tezligiga bois yuqorida mavzuni qisqacha bayon etishga harakat qildik. Ushbu mavzu bo'yicha esa kengroq ma'lumotlarni mana bu joyda berilgan adabiyotlar va internet saytlaridan olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.